Buni-chi, man bu yoqqa joylamoqchiman-da. Manimcha, to'g'ri ideya. Qalay? Man bu narsaga ilib qo'ymoqchiman. Qayerga dedim? Qayerga dedim? Man bu yerga dedimmi? Narsa ketadi deb o'ylayman man. Ye, чётко turib mushuklarimni sharaqlatib tushirib yubormasmikin buni? Hamma narsa bo'lishi mumkin-da. Juda menga buni turish yoqmayapti. Yopishtirib yubor. Anu клей ni yopishtirib yubor deysizlarmi? E, keyin qanaqa sug'urib olaman? Zo'r chiqqandek, vau, zo'r turibdi deyiladi. Bo'ptimi? Endi shaqildoqlarimizni ilib qo'yamiz. O, xazina. Mana shu fleshkalar kerak bo'lsa, menga murojaat qilaveringlar, ba bermayman. Я уеду в Лондон. Oh my. Bera bera bera. Ajratation, ajratation. Iltimos, bir-biringlarni qo'yib yuboringlar. Всё, bo'ldi. Bilasizlarmi, men nimaga bu dekorni qildim? Chunki men esim pastda shuncha taqinchog'im borligini endi esladim. Bye bye.